Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, hurmatli olistagi vatandoshlar, barchangizga kirib kelayotgan 2021-yil yangi yillar muborak bo'lsin. Bugun yangi yilga qadar anchamiz bor hali. Bugun 24-dekabr mana shu Samarqand shahrida dunyoga kelib, Samarqand shahrida voyaga yetib, kamtargina xoksor odam. Dadasizni yaxshi ko'raman. Hozirgi kunda 17 yildan buyon Rossiya davlatida o'z mehnat faoliyatini olib borayotgan bir ajoyib insonni tabriklamoqchimiz. Bu inson Samarqand viloyati Samarqand tumani Turkman qishlog'ida, ya'ni Turkman mahallasida turuvchi ajoyib inson Suhrob akamning bugun tavallud ayyomlari 42 yoshlar ekan. Suhrob aka, tavallud ayyomlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz mana shunday ajoyib bo'lgan bayramona damlaringiz sizga muborak bo'lsin. Bugün sizi tabriklab, bizga murojaat qilgan insonlar mehribon o'g'lingiz, mana shu Samarqand shahridan turib aytdilarki, bugun otajonimning qiblagohim, oilamiz ustuni bo'lgan padar buzurg'imizning tavallud ayyomlari. Bizlar xohlardikki, otajonimiz har doim sog'u salomat bo'lib yursinlar. Mayli olislarda bo'lsalar ham, bizlarni baxtimizga sog' salomat bo'lsalar bo'ldi. Otamizdan boshqa hech nima kerak emas. Bir ota-ona farzandiga nima berish kerak bo'lsa, bizani mehribon otajonimiz berib bo'lganlar. Men juda otamni yaxshi ko'raman dedilar. Va qolaversa, hozirgi kunda o'z mehnat faoliyatini olib borayotgan, Izroilga yordam olib borayotgan. Turmush o'rtog'ingiz Nilfar opa nomlaridan ham sizni tabriklayman. Qolaversa, Rossiya davlatida qizingiz nomlaridan ham Zani yegan har o'g'il qizni zoriqtirmay o'stirgan bizni. Sizga sog'lik, salomatlik, ulkan baxt tilayman. Mana shu Rossiya davlatida bo'lgan, hozirgi kunda Rossiya davlatida bo'lgan Fariza qizingiz nomlaridan ham sizni tabriklayman. Qolaversa, Samarqanddan Parvizjon o'g'lingiz nomlaridan, Izroildan mehribon turmush o'rtog'ingiz Nilfar opa nomlaridan sizga uzoq umr, sog'lik, salomatlik, ulkan baxt erkak kishiga, yigit kishiga eng muhim, eng kerak bo'ladigan omad tilayman sizga. Har doim mana shu oilangiz baxtiga sog'u salomat bo'lib yuring. O'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yuring. Mana shu o'g'lingiz bizga murojaat qildilar va aytdilarki, men otajonimni juda sog'inganman. Shu sababli ajoyib bo'lgan dilisxonlarim bor. Mana shuni sizga yozib beraman. Mani mehribon, betakror, beqiyos otajonimga shuni o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilgandilar. Endi men mana shu mehribon o'g'lingiz, qizingiz nomidan ajoyib bo'lgan telefonni sizga o'qib yetkazib qo'yaman. Albatta, farzandlaringiz nomidan, ishongan tog'laringiz, qanotlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Dadajonimga deb boshlanibdi. Borligingiz bizlarga tortiq. Kimim bor? Padarimdan ortiq, hol so'radim o'zimdan ortiq, dada sizni yaxshi ko'ramiz. Bo'zimga ne tiqildi shudan, to'xtatolmas ko'z yoshim odam. Jon dadama, mehribon dadam, sizni juda yaxshi ko'ramiz. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror. Dadajonim, sizni yaxshi ko'raman deb mana shunday joy bo'lgan dilisxonlarni shaxsan Parviz o'g'lingiz o'zlari yozib olib kelib berdilar. Men mana shuni ajoyib qilib sizga yetkazishimni so'raganimdan mana shu o'g'lingiz baxtiga har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Ahli oilangiz, aka-ukalaringiz, mehribon ayajoningiz, dadajoningiz baxtlariga har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Mana shu 42 yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Samarqanddan qolaversa, Jannat Makon O'zbekistondan sizga alangali salomlar, sog'inchli salomlar Parvizjon. Qolaversa, Rossiya diyorlaridan mehribon qizingiz
Farize oylar nomidan, İsrail diyorlaridan, turmuş o'rtog'ingiz Nilufar opam nomlaridan alangalik salom sizga. Rahmat, sog'-salomat bo'ling, tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazing, rahmat.